بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر. Biz Qur'onni sharafli va fazilatli kechada, Ramazon oyining Qadr kechasida nozil qildik. وما أدراك ما ليلة القدر. Ey payg'ambar, bu qadrli va sharafli kecha nimaligini siz qayerdan bilasiz? ليلة القدر خير من 1000 شهر. Qadr kechasi muborak kechadir. Bu kechada qilingan solih amal boshqa kechalarda qilingan 1000 oylik amaldan yaxshiroq. Bu Alloh taoloning ushbu ummatga marhamatidir. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. Bu kechada farishtalar va Jabroil alayhissalom shu yilda bo'lish taqdir qilingan har bir ish yuzasidan Parvardigorlarining izni bilan ko'p bora yerga tushadilar. سلام هي حتى مطلع الفجر. Bu kecha to'la omonlik bo'lib, unda tongga qadar hech qanday yomonlik yo'qdir.